Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Yaponiyadan Hasanov Jo'rabek bo'laman. Aziz vatandoshlar, bugun sizlarga yangi bir yapon madaniyati haqida aytib bermoqchiman. Bugun sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan mavzuyimiz KY bo'lib qolmaslik. Demak, K bu kuki, Y bu yomenai. Kukyo yomenai. Demak, kukyo yomenai bo'lib qolmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Mana shu haqida gaplashamiz. KY haqida gaplashishdan oldin bu videonun asosiy maqsadi haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Bu videonun asosiy maqsadi yapon madaniyatini targ'ib qilish emas. Bu videodan asosiy maqsadimiz yapon madaniyatini tushunish va o'shani tushungan holda o'zimizni maqsadlarimizga erishish uchun qanday qilib bularni ishlatamiz. Mana shu haqida fikrlash. Demak, bu videonun maqsadini tushungan holda KY haqida gaplashamiz. Demak, kukyo yomenai. Havo, kuki, yomenai, o'qolmaslik. Havoni o'qolmaslik. Bu nima degani? Yaponiyada ko'p hollarda chet elliklar kelgandan keyin o'sha yerda bo'layotgan bir jamoada bo'layotgan suhbatni ma'nosini, mantiqini tushunmasdan turib bir narsani gapirish, ularga izoh berib qo'yish ko'pincha KY deb ataladi. Va o'sha yapon jamiyatidan yakkalanib qo'yilishiga sabab bo'lishi mumkin. Demak, o'sha yerdagi vaziyatni to'g'ri baholab o'zi gapiradigan gapini yaxshilab fikrlab to'g'ri kommentariya kirgizish bu KY'dan qochish bir yo'li bo'ladi. Demak, bir misollar keltirib sizlar bilan gaplashishga harakat qilaman. Demak, birinchi misolimiz bu nomikai. Demak, bilasizlar, Yaponiyada yashayotganlar nomikai bu Yaponiyada juda ham ko'p tashkillashtiriladi. Nomikai degani bu o'tirib, bir yerda o'tirib bir ichish yoki yeyishni Yaponlar nomikai deb ataladi. Ko'pincha Yaponiyada communication deb ham ataladi. Ya'ni kim bir o'tirib ovqatlanib ichishdan maqsad bir communication qilish, bir muloqot qilish, bir aloqalarni mustahkamlash deb ko'pincha talqin qilinadi. Tasavvur qiling, biror bir jamoaga siz yangi qo'shildingiz va o'sha jamoadagi kun tartibi tugagandan keyin o'shadagi bir kishi bugun ketdik domikaga boramiz deb aytdi. Ya'ni kim tadbir tugagandan keyin biror joyga o'tirib biror narsa tanovul qilamiz yoki biror narsa ichamiz deb taklif berdi. Uni eshitgan bir boshqa kishi juda ham yaxshi bo'lardi va shu bahona bir-birimiz bilan aloqalarimizni ham mustahkamlab olardik deb izoh berdi. Va siz buni eshitib, uzr kechirasizlar, men alkogol ichmayman, shuning uchun bu o'tirishga bora olmayman deb aytishingiz mumkin. Mana shu vaziyatda KY bo'lib qolish mumkin. Albatta, bu ham alkogol ichmaydiganlar uchun to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Buni men inkor qilayotganim yo'q. Lekin bu yerdagi vaziyatni baholagan holda bu yerda asosiy maqsad bir narsani o'sha yerdagi yig'ilganlarni aloqalarini mustahkamlash haqida gap ketyapti. Shuning uchun bu yerda men alkogol icholmayman, shuning uchun qaytib ketaman degandan ko'ra, agar haqiqatan ham siz qatnashmoqchi bo'lmasangiz, u yerda masalan mening biror muhim bir ishim bor, uzr kechirasizlar, bugun men bora olmayman, lekin sizlar bilan men aloqalarimni mustahkamlamoqchiman degan bir kommentariyani qo'ygan holda u yerga qatnashmasligingiz mumkin bo'ladi. Agar qatnashmoqchi bo'lsangiz, albatta juda ham yaxshi bo'lardi-ku. Ketdik, shu bahona bir do'st bo'la olamiz deb pozitiv bunga javob berishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ikkinchi misol, bu yerda IT deb yozdim. IT degani bu siz bilan muloqot qilayotgan sherigini IT deb aytishimiz mumkin. Demak, communicationda kukyo yomenai bo'lib qolmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Asosiy bir yerda siz sherigingizga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Tasavvur qiling, ishxonada birga ishlaydigan do'stingiz yoki menejeringiz aytib qoldi. Men kofini juda ham yaxshi ko'raman-da dedi. Siz buni eshitib, o'zingiz kofini yaxshi ko'rmaysiz. Nima deysiz mumkin? Men juda ham kofini yaxshi ko'raman degan odamga nisbatan kofi zarar. Men tabiiy soklarni ichishni yaxshi ko'raman deb javob berishingiz mumkin. Albatta, bu o'zingizning fikringizni bildirish va o'sha noto'g'ri narsani noto'g'ri deyish bu sizning haqqingiz va huquqingiz. Bu ham bir to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Yapon nuqtai nazaridan u o'zini yaxshi ko'rgan bir fikrini aytgan vaqtida unga qarama-qarshi fikr bildirdi. Demak, qanaqadir men unga xush kelmadim degan bir narsani bilib qolishi mumkin, sezib qolishi mumkin. Demak, bu yerda men kofini juda ham yaxshi ko'raman degan kishiga siz nima deysiz mumkin? Bu yerga ha yo'g'i qanaqa kofilarni yaxshi ko'rasiz? Men hech ham kofi ichib ko'rmaganman. Qanaqa kofi ichishni maslahat berasiz deb u kishiga bir qo'shimcha savol berishingiz mumkin. Va shuning bilan birgalikda
sizni sherigingiz yaxshi ko'radigan mavzu haqida gaplashib, u kishi bilan bir yaxshi aloqa o'rnatishingizga imkon tug'iladi. Demak, 3-chi misol bu yerda kontororo deb yozdim, demak kontrol qilish. Demak, kukyo yomu, o'sha yerdagi vaziyatni o'qishdan asosiy maqsadimiz nima? Asosiy maqsadimiz o'sha yerdagi vaziyatni to'g'ri baholab, to'g'ri o'zingizni maqsadingizga qarab ishlatish hisoblanadi. Demak, birinchisida ham, nomikayda ham, ikkinchisida o'sha kofe masalasida ham, ya'ni kim sizning asl maqsadingiz nima? Siz nima desangiz, ulardan ko'proq sizga ishonch bo'ladi. Mana shu haqida fikrlash bu eng to'g'ri qaror bo'ladi. Aziz vatandoshlar, kukyo yomenayni qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qildim. Albatta, bu videoni ko'rganlar yapon jamiyatida KY bo'lib qolmaydilar degan umiddaman. Sog' bo'linglar.